Assalomu alaykum. Elektronika bo'yicha yana navbatdagi darslarimizni davom ettiramiz. Bugungi darsimizda biz fotodatchiklarimizni ko'rib chiqamiz. Ya'ni fotodatchiklarimiz asosan bitta fotodatchikdan yig'ilgan sxemamizni ishlashini ko'rib chiqamiz. O'zi fotodatchiklarimiz maishiy texnikamizda juda ham ko'p qo'llaniladi yoki bo'lmasa signalizatsiyamizda ham juda ham ko'p qo'llaniladi. Yoki uy sharoitida ham radio havaskorlarimiz, elektronchilarimiz yoki boringki shu sohaga qiziqqan odamlar o'zlari ham xuddi shu datchiklarni yasab uyda tekshirib ko'rishlari mumkin. Ichimizda elektrinlarimiz bo'lsa bilishadi. Mana zavodskoy, ya'ni o'sha zavodda yig'ilgan fotodatchigimiz. Shu fotodatchigimiz ham xuddi shunaqa oddiy, juda ham murakkab nimasi yo'q. Mana fotorezistorimiz shu sezgir element hisoblanadi. Shu yorug'lik tushishi bilan uni qarshiligi ozayib turib, sxemamizda to'xta o'tkazishda boshlaydi. Relyemiz o'sha 10 ampergacha nagruzkada ulashimiz mumkin ekan. 10 ampergacha. Sxemani yorug'ligini nastroyka qilish uchun trimmer deymiz, ya'ni rostlovchi rezistor qo'llanilgan sxemamizda mana orqa tomonini qarasak, mana ko'rsatib qo'yapti. Lyuksda deyapti, shundan nastroyka qilasan deyapti. Endi bu murakkab platamiz orqa tarafida o'sha tranzistorlari turibdi. Sal murakkabroq nima qilingan. Endi uy sharoitida ham oddiy o'zimiz yig'adigan hozir sxemani chizib turib ko'rsatib beraman. Bitta nimani olaylik. Fotodiodimiz. Tranzistorimiz. Tranzistorimizni boshqariladigan tarafiga relyemizni ulaymiz. Bizga diodimiz ham kerak bo'ladi. Hozir diod nimaga kerakligini hozir nimadan sxemadan tushuntirib ham ketaman. Sxemamizni pastaga ulab qo'yamiz. Relyemizni kontaktini chizib ketyapman. Bu tranzistorimiz qanaqa tipdaligini strelka orqali nima qilib ketay. Keling endi bir yo'li nimalarni kattaliklarini ham yozib ketaveraylik. Fotodiodimizni istalgan fotodiodimizni olishimiz mumkin yoki fotorezistorimizni olamizmi? Istalganini olishimiz mumkin. Relyeni ham sxemaga qarab turib, masalan sizda 6 voltlimi, qanaqa relye bo'lsa qo'yishingiz mumkin. 12 voltlimi, endi ko'proq 12 voltli relyeni topishimiz osonroq. Kadin deyli, buni kontaktlarini K1 deymiz, ya'ni bu relyemizga taalluqli bu kontaktimiz. Endi diodni ham o'sha sxemaga qarab turib istalgan kichkina quvvatli diodimizni xohlagan nimamizni olishimiz mumkin. VT1 VT1 tranzistorimiz tipini yozib ketay. PNP tipdagi kam quvvatli istalgan tranzistorimizni olishimiz mumkin. Chunki sxemamiz kichkina o'sha 5 voltdan masalan 15 voltgacha bemalol ishlayveramiz. Bu tomonda minusga ulaymiz, bu tomonda plusga ulaymiz. Nima plusni bu tomondan ulaganimiz tranzistorimiz PNP tipdagi tranzistor sxemada. Endi tranzistorimizda sezgirligini, sxemamiz sezgirligini nastroyka qilishimiz uchun masalan R1imizda o'zi 10 kilo ohmli olishimiz mumkin. 10 kilo ohm. Endi shuni hozir yaqin yozib qo'yibman. O'zgaruvchan qarshilik qo'yib qo'yadigan bo'lsak bemalol o'sha o'zgaruvchan qarshiligimiz bilan nastroyka qilishimiz mumkin. Mana sxemamiz tayyor. Sxemamiz qanday ishlaydi? Fotodiodimizga yorug'lik berganimizda buni qarshiligi ozayib turib, sxemamizni tranzistorimizga minus pitaniyamiz keladi. Minus pitaniyamiz kelgandan keyin tranzistorimizdan plusdan nimaga qarab minusga qarab tokimiz oqib o'tadi. Tokimiz oqib o'tgandan keyin relyemiz ishga tushadi. Relyemizning kontakti
ulab beradi. Endi kontaktimizga istalgan nimani ulashimiz mumkin. Masalan, освещение ulashimiz mumkin. Masalan, 220 volt bo'lami? Chunki relyemiz osti qismida ko'rsatib ketaman. Relyemizning kontakti o'zi masalan 12 voltli bo'lgan bilan kontakti masalan 220 volt deb bemalol ishlaydi. U amperini yozib qo'ygan bo'ladi relyeda. Yana diod nima uchun ulangan deyishlay mumkin? Diodimiz oldingi relaylarda o'tganimda nima qilgan bo'lsalar kerak, yana bir eslatib ketaveray. Relaylarni ulay turganda doim uni diodmi yoki kondensatormi, shunga o'xshash narsa yonida ulab ketiladi. Nimaga desangiz, bu o'chib yongan paytida bu yerda potensial kuchayib ketib qoladi o'zida. Shu paytda o'sha sxemamizda bunday aylanib turib, o'zini o'ziga razryad qilib yuboradi. Agar bu razryad qilib yubormaydigan bo'lsa, bu yerda kuchayib ketgan potensialimiz transistorimizni kuydirib qo'yadi. Shuning uchun o'sha diod qo'llaniladi. Endi hozir yig'ib qo'ygan sxemamni mana ko'rsatay. Mana yig'ilgan sxemamiz. Sxemamizda 12 voltli ta'minlash manbayiga ulab qo'ying. 11.8 ko'rsatyapti, bo'laveradi. O'zgaruvchan qarshiligimiz, bundayroq qilsam ko'rinadimi-kan? Sxema bo'yicha. Mana o'zgaruvchan qarshiligimizdan oldim. 10 kilo ohmli fotorezistorimiz. Mana yaqinroq ko'rsatay, ko'rinmoladi. Fotorezistorimiz, ha? Fotorezistorimizdan keyin bir dona tranzistorimiz va 12 voltli avtomobilni o'sha relyesini olib kelib qo'yganman. Sxemada diod ulangan, lekin men bu sxemamizda diodni ulaganim yo'q. Nimaga desalaring, mana diodimizda o'zida ko'rib turgan bo'lsalaring, nimasi o'zi zavodskoy, mana o'sha kartoshkani saqlab qolish uchun mana fotodiod qarshilik bilan nimani ulab qo'yapti, svetodiodni. Shu o'zini razryad qilib qo'yib qilishligi uchun 12 voltli 100 amperli relay qo'llanilyapti. Sxemamizni ishlatib ko'ramiz. Juda ham oddiy. Uy sharoitida nima qilib ko'rishlaymiz mumkin, tekshirib ko'rishlaymiz mumkin. Ya'ni bizga o'zgaruvchan qarshiligimiz, fotorezistorimiz, tranzistorimiz va bitta relay kerak bo'ladi. Fotodiodni o'rniga fotorezistorim bor, fotorezistor qo'ydim. Mana hozir relayimizga pitaniya kelib turibdi. Chiroq yonib turibdi. Endi bekitaman. Ishlamadi. Ishlamagan bo'lsa qarshilikdan mana nastroyka qilib olishimiz mumkin mana. Bu qarshiligimiz o'sha tranzistorni nastroyka qilish uchun. Mana o'sha 100 ampergacha bo'lgan nagruzkamizda освещение ham ko'chada nimani nima qilishimiz mumkin, boshqarishimiz mumkin. Endi xuddi shu sxemaga, endi fotorezistorni o'rniga agar biz unaqa infraqizil nurli priyomnik qo'yib qo'yadigan bo'lsak, bu nurni qabul qiladi. Keyin hozir almashtirib ko'raylik. Televizorni pult orqali boshqarish mumkin. Mana nimamizni relayimiz nima qilishni boshladi. Pult ezganimda ko'rinib turgan bo'lsa. Endi buni ham o'sha nima orqali boshqarish mumkin. Nastroyka qilish mumkin. Mana istalgan o'sha datchiklarni o'rinlarini almashtirib yoki boshqa tipdagi datchiklarni olib qo'yib turib, eksperiment qilib ko'rishlar mumkin. Agar sizlarda bunaqa relay yo'q bo'ladigan bo'lsa, xuddi shu sxemada endi relayni o'rniga mana bu fotodiodimizni qo'yib turib, svetodiod, fotodiod demas, svetodiodimizni qo'yib turib tekshirishlarimiz mumkin. Svetodiodimiz yonadi. Xuddi shu sxemada relayni olib tashlaymiz, svetodiod qo'yib qo'yamiz. Tekshirish uchun qiziqarli o'sha radio havaskorlarimiz uchun eng oddiy uyda sinab ko'rish uchun yetarlicha oddiy narsalardan tuzilgan sxemamiz. Mana oddiy sxemani tanishib chiqdik. Bemalol yig'ib ko'rishlaringiz mumkin. Kanalimiz yoqqan bo'lsa,
obuna bo'linglar, like bosib qo'llab-quvvatlanglar. Rahmat, sog' bo'linglar, biz bilan keyingi darslarimizni ham kuzatib boring.